Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun mana Jomboydan akamiz kelibdilar. 2024-yilda ishlab chiqarilgan Damasimizni taxlangan, jihozlangan tayyor Damasni 5800 dollarga baraka qilyapmiz. To'g'rimi, tog'a? Краска si bitta joyda kichik пятно si bor deb aytib, mana shu yerga bor deb aytib sotildi. To'g'rimi? Aldash, unaqa narsa bo'lmayapti. Olib borib Jomboyga tekshirasiz. Ana shu mashinadan краска chiqadigan bo'lsa, pulingiz shitir возврат va yana undan tashqari любой aytgan mashinangizni qilib beraman. Man mana shu narsaga garantiya beraman, boshqa joydan chiqmaydi. Ochiqcha gap. Краска si. Ha, ana shu yerga mana shunday пятно si bor, bo'ldi. Boshqa joyga yo'q. Kecha, masalan, siz aytyapsizki, bozordan oldimmi, qayerdan oldim, краска si yo'q deb aytdi, olib borib tekshirdim, chiqdi dedingiz, to'g'rimi? Man sizga o'zi mana bor narsani bor deb sotyapman. Olib borib tekshiring, boshqa joydan chiqmaydi, xudo xohlasa. Man unisiga garantiya beraman. Baraka toping. Xo'p. Любой haydang, olib borib tekshiring.